Так, va nihoyat men SRD qishlog'iga yaqinlashib qoldim. U demakki pastga kelib qoldim. Agar adashmasam, agar navigator. Ha, to'g'ri, shu qishloq ekan. Так, to'xtanglar, SRD yoniga bormasdan turib men salomlashib olay sizlar bilan, obunachilarim bilan. Va hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Draytant va bugungi videomizda har doimgidek Minecraft o'ynashda davom etamiz. Do'stlar jonlar, bugun ko'rib turganlaringdek, men Faster SRD qishlog'iga keldim. va bugun biz nima aytadi SR короче uyida remont qilyapti ekan, o'sha remontga chaqirdi meni yordam berishga. Men hozir creative potion sotib oldim kelayotganimda, o'sha kelayotganimda o'sha ichib yordam beramanda, shu creative modga o'tib keyin mana shuni ichib yordam beraman SRga remontiga. Tak, unda uyini yoniga kelib turaversak ham bo'ladimi? Mana shu yoqqa mashinamizni solib qo'yamiz va bo'ldi ana. Tak, zo'rda qishloq SRga ham menikiga o'xshab ketadi. Bitta meni uyim yo'q mana yoqda. Tak, SR. SR, tak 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 SR. Tak tak SR. O, SR nimaga? Ishlar yaxshimi? Qanday yaxshimisiz? Xudoga shukr. Ha, bo'ladi. Xo'sh, remontga chaqiruvdingizmi jo'ra? Ha, shu remont boshlagandi. Yaxshi, yaxshi. Ha, aytganday obunachilar bilan salomlashib qo'ying. Ha, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Traytent kanaliga xush kelibsizlar. Shu bugungi videomizda Traytent uyimni remont qilishimga yordam beradi. To'g'ri. Creative potion. Men begins qayd degan. Yes, yes. Xo'p, unda SR nima qilamiz? Boshlaymiz. Qani, ikkinchi etajni ham bo'shatibsiz. Va nihoyat ikkinchi etajda yotoqxona qilmoqchi bo'libsiz-da, jo'ra? Chirdak deyu, sandiqlar turardi. Yaxshi, yaxshi. Mayli, yaxshi. Faqat jo'ra bitta ana nima g'oyam bor-da sizga. Davay bunday qilamiz. Hozir men creative potionim bor-ku, to'g'ri menda. Shuni короче ichaman, kreativ bo'laman. Bu bir soatkami, necha soatkadirda. Keyin короче men sizga surpriz qilib uyingizda chotka qilib beraman. Davay, o'zi как раз charchab ketganman. Davay. Men kreativda osonroq hamma narsani qurish, inventardan olaveradi odam. Shu davay. Bitta jo'ra, unda Ahmad sizga katta men qo'shni uyda o'qib turaman. Va narg uylarda aylanib yursangiz bo'ladi. Ayni joyda uxlayman, bo'pti. Ha, ok. Tak, endi. Tak, endi. Endi do'stlar, nima qilamiz? Xo'p. Mayli, birinchi bo'lib creative potion ichamiz. Tak, ana creative modga o'tdik. Ana endi biz bemalol hamma narsani chiki bambuni qilib tashlasak ham bo'laveradi. Xo'p. Endi avvalambor do'stlar, nima qilishimiz kerak? Tak, esir nariqqa ketdi. Yaxshi. Endi xo'p do'stlar, nimadan boshlasak bo'ladi? Tak, to'g'risini aytsam, SRga o'zini uyini shakli, ko'rinishi, rangi yoqadi. Shuning uchun ana qilmasak ham bo'laveradi menimcha. Tak, uyni usti ko'rinishiga tegmasak ham bo'laveradi degan umiddaman. Unda faqat ichini dekoratsiya bilan bezatamiz. Unda qani boshladik bolalar, obunachilar. Xo'p, birinchi bob nima qilamiz? To'g'risini aytsam, o'zim ham uncha bilmayapman nimadan boshlashdi, no ammo menimcha bildim. Anodan boshlaymiz, maydoti kuxnyadan. Xo'p, endi tak, bizga nima kerak bo'ladi anda oshxonada? Bunaqa komforka, bu yotoqdan olaylik. Bu yana nima kerak bo'ladi? Yana bu hozircha qo'yib turaveraylik. Buni buyoqqa, buni to'xtab bu yoqqa rakvina qo'yamiz, bu yoqqa buni qo'yamiz, mana yoqqa kanalni o'zini qo'yamiz. Gaz plita mana va mana gaz plita, mana tak, endi bu yoqqa ruchka quchoq qo'ysak yaxshi bo'lardi. Ana endi suv, adashmasam agar suv chiqarib chiqarmakan.
Так, endi hozircha уже yaxshi ko'rinishni boshlayapti. Xo'p, yana nimalar qo'ysak bo'ladi, do'stlar? Yana. Pichoqlar albatta. Keyin naqab, ovqat pishirayotganda kerak bo'ladigan narsalar, naqab. Так, keyin toster qo'ysak ham bo'ladi. Toster juda yaxshi narsa, kerakli odam hayotda asar qotadi. Hayot sig'markanga kamayib, toster qo'ymaymiz, kerak emas unda. Так, yana nimalar qo'ysak bo'ladi? Mikrofonlovka qo'ysak bo'ladi. Esir ko'pincha ovqat yeyishni yaxshi ko'radi, shuni mana shu ovqat isitib bemalol yeyaveradi. Так, xo'p, yana nima qo'ysak bo'ladi? Так. Ko'proq naqa anonaqa qo'ysa yaxshi bo'lardi, nima aytadi? Osma anocha deydimi, chimadon deydimi, chiqib naqa narsada. Nomi esimga tushgan yo'q, shu naqa narsa. Shu joy ko'proq bo'ladi narsa qo'yishga, tam shunaqa. Так, do'stlar, endi yana nima qilsak bo'ladi, nimalar qo'ysak bo'ladi? To'xtanglar, mana bu anona o'rniga, mana bu endi o'zi boshqa gap, do'stlar. Mana bu boshqa gap. Endi. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi tahos qani. Endi stol qo'yamiz albatta. Так, naqa stol. Ye. Ha. Bu boshqa narsa ekan. Bu. Xo'p, endi. Buni ham qo'ysak bo'laradi, kerak bo'ladi skavorodkalar. Ye. Tat qorp. Mana, bo'ldi. Xo'p, endi stol qo'yish vaqti keldi, chunki stol asosiy narsada. To'xtalarda polda eserda sevimli ranglarga qilamiz. Mana bunday. Mana hop. Так, hop. Так. Eshik va xafa. Ana, bo'ldi. Так, endi yana nimalar yetishmayapti? To'xtanglar. Stolga endi yarasha anoy ham olish kerak edi, nima aytadi? Naqa o'tirg'ichlar. Hop. Yep. Ana, bo'ldi. Chotki bo'ldi, endi bu yoqqa birorta tort qo'yib qo'yamiz. Kelganda esa xursand bo'ladi. Xo'p, buni o'tirib. Ana, tort qo'yib qo'ydik. Endi. Так, yana nimalar, yana Minecraft o'taman. Yana nimalar qilsak bo'ladi? Xo'p, do'stlar, yana nimalar qilsak bo'ladi? O'ylaymanki, menimcha birinchi etaj yaxshi desam, to'xtanglar, televizor qo'ymaydi-ku, televizor qani edi, televizor ham ana. Televizor qo'yib qo'ysak juda zo'r bo'ladi, chunki mazza qilib televizor ko'rib, ovqat yeb. Так, endi uni tagiga birorta narsa qo'yib qo'yish kerak. Servantmi birorta? Mana uni qo'ysak bo'larmikan? Qani? Va ana chotki mosishdi. Uni olib tashlasa ham bo'laveradi. Ana zo'r turdi. O'ylaymanki, SRga yoqadi. Xo'p, yana nimalar qilsak bo'ladi birinchi etajda? Mana zo'r turdi. Ana bu yoqqa ham chotka rasmcha nima qo'yib qo'ydik. Endi bolalar ikkinchi etajga o'tamiz, obunachilar. Bu asosiy anovi qism o'sha remontdi. Chunki o'zi hamma narsa shu. Chunki eng zo'r narsalar shu yerda bo'ladi. Xo'p, endi. Так, albatta yotoqxonada nimalar bo'ladi? Albatta bu kravat. Birinchi o'rinda kravatni olamiz, mana bed. SRga albatta limeli olamiz kravat, chunki SRda sevimli rangi shu lime va rang. Mana bemalol endi SR mazza qilib shu ikkitalik kravatda katta kravatda uxlaveradi. Albatta SRga igrovoy joy qilishni unutmaymiz. SR ham yanovi nima gamer. Albatta SRga ham kerak. Bunaqa igrovoy joy. Xo'p. Albatta limeli igrovoy kristal olamiz, qo'yamiz. Wi-Fi router albatta. Wi-Fi routersiz qiyin hayot. Mana qo'yib qo'yamiz chotki. Endi так, yana endi kompyuter, endi asosiysi kompyuter olishimiz kerak. SRga adashmasam agar monitorlar ko'p bo'lsa yoqardi. Kompyuterning podsvetkasini ham
Naqa nima light lime rangli qilamiz. Mana qaranglar, kuchli kompyuter dahshat. Chotki. Endi albatta monitor, panitorlar qo'yamiz. Albatta oxirgi narsa bu kamera qoldi do'stlar. Kamera bilan stream qilib, videolar olib, hamma narsa qilib o'tiradi bemalol. Xo'p, endi yana nimalar qis qo'ysak bo'ladi ikkinchi etajga? Albatta, albatta birorta PlayStation, birorta shunga o'xshagan narsa. Tak, nima qo'ysak bo'ladi rostanam? Ha, to'xtanglar. Albatta konditsioner qo'yish kerak, chunki havoni, konditsioner emas, ana ventilyatsiya deydi, mana shu havo alishib turishi uchun. Bu asosiy kerakli narsa. Birinchi etajga ham qo'yib qo'ysa ham bo'laveradi. Birinchi etaj tushdi. Ana, zo'r. Chotka turdi. Endi albatta etanosiga sandiq qo'yishni unutmaymiz. Sandiq, chunki sandiqqa narsalar soladi esa. Xo'p, bolalar albatta obunachilar. Men bolalar deb aytdim. Qiziq. Mayli. Albatta obunachilar sandiq qo'yish kerak, chunki sandiqda esa o'z narsalarini saqlaydi. Va qayerga qo'ysa ekan sandiq? To'xtanglarda sandiq emas, boshqa narsa qo'yaylik, deb bir chiroyliroq bir bir polkacha, bir tam mana narsani qo'ysak bo'ladi. Xo'p, qayerga? Masha yoki xo'p, qayer? To'xtanglar. Buni qo'ymaymiz-da, boshqa narsa. Birinchi buni va laymli lampa qo'yamiz. Ana. Bo'ldi. Endi shkaf, shkaf. Albatta shkaf kerak, chunki kiyimlarni saqlaydi ser u yerda. Qaysi biri? Oho, mana shu yaxshi ekan, katta. Bemalol odam mazaxsi yotadi. Xo'p. Qaraylar, obunachilar, menda bir fikr bordi. Bunday qilsak-chi, hozir mana buni qo'ysak, buni qo'ysak va mana buni qo'ysak, qaraylar. Mana buni qo'ysak, mana bu juda sal bir anoroq bo'ldi-da, ma'noliroq bo'ldi-da. Masalan, mana bu krossovkalar, har xil chevet kiyimlar, bu yerda kir kiyimlar yoki boshqa narsalar saqlasa bo'ladi. Mana shu yaxshi bo'ldi. Xo'p. Yana bu yoqqa nima qilsak bo'ladi? Albatta, albatta bo'l obunachilar, asosiy narsa bu anova maydoti. Gilam, ha, gilam. Gilamni hamma joyga qo'yib chiqish kerak, faqat hamma joyga hamma joyga ham qo'yib bo'lmaydi. Yana qayerlar, yana qayerda nima qilsa bo'lar ekan? Rabochi stol qildik, to'g'rimi? To'g'ri. Yotoqxona chotki bo'ldi. Xo'p, yana bitta narsa qilsak bo'ladi. Bu lampa, lampa qo'ysak bo'ladi, yoritadigan. Mana topdim. Xo'p, endi obunachilar, mana bu yerda naqa lampa qo'yamiz, hoppa qilamiz. Hoppa, hop. Ana, chotki, ana. Ishlaydigan lampalar ham qildik. Birinchi etajga ham shunday qilishimiz kerak, chunki xunuk turadi. Albatta, xo'p, mana uni bunday yoqqa va ana bo'ldi, chotki, hammasi zo'r. Ana. O'ylaymanki, SRD ham chaqiraversak bo'ladi, ha, menimcha. Obunachilar nima deydilar? Tak, hamma narsalardan olib tashlaylik, kerakli narsalar, keraksiz narsalarni. Ha, zo'r bo'ldi menimcha. Menimcha SRG yoqsa kerak. Ye, obunachilar, mana kreativimiz ham tugab qopti. Ha, mayli. Baribir hamma narsani qilishga o'ylaymanki, ulgurdik. Tak, bo'ldi. Endi SRD ham chaqirsak bo'ladi. Faqat SR qayerga ketibdi ekan-a? Telefon qilsam ekan, yo'q, telefon qilmaymiz, o'zimiz topamiz. SR, SR, qansiz, faster SR, SR. Yo'q. Ya, ana, SR keldingizmi? Ya, shitamiz. Ha, yaxshi-ku. Xo'p, SR, SR, yuring, men sizga mana uyingizni ko'rsatishim kerak. SR uyingiz paydo bo'lmaydi. Ishonaman, zo'r remont qilgansiz. Ha, qani, 3, 2, 1, tayyormisiz? Mana. Oho, muncha zamonaviy bo'lib ketibdi-ku. Ha, albatta oshxonani qildim, chunki mana suvlar chiqadi, mana suvlar chiqadi. Suvlar uladi, sovuq suv, gaz uladi. Faqat svet gazi puli ochdi-yu, farqi yo'q. Hali to'liroq. Mana qarang, mana modern lampalar qo'ydim mana, bossi yonadigan. Televizor qo'ydim, yangi konditsioner qo'ydim.
А, кейін екінші Кәкірі этажға енді, екінші этажға шыққан енді, екінші зор этажға. көрейін Екінші этаж қазір. вообще дақшат енді. Хақиқи геймер болып Ай, кетті я геймерский стол, енді мазақ стримлер арқылы ғой. ала қарай О, камерасы қарай айланады, профессионалдық, айланады а, айланады, келесі. айланады. Компьютерде ана лайт анамен методы, а, лайм, лайм. Шана қараңғы. А, нима деп, нима, эсер яқтымы уйыз? А, уйым дақшат шығыпты леген. Ma, mayli. Agar yoqqan bo'lsa, xursand bo'ldim. Yoqqan bo'lsa. Rosa ham yoqdi, lekin. Ha, zo'r, nima, arzimaydi. Agar yoqqan bo'lsa zo'r. Mayli, mayli, arzimaydi. Asta o'qitib shirinmayin debdi. Ha, meni ham chaqiringa faqat. Ha, chaqir. Bir games. Ha, qarang, mana 4 4 qo'yib qo'ydim, mana birga yeyishga men. Ha, to'rt. Ozgina. O, mazaq yedik. Ye, hammasini yubordiz. Mayli. Unda obunachilar bilan ham xayrlashish vaqti keldimi unda? Nima deysiz? Ha, to'g'ri. Obunachilar, o'ylaymanki, sizlarga bugungi videomiz yoqdi. Bugungi videomizda ko'rib turganingizlardek, biz SR uyini remont qilib berdik. SR sizga yoqdimi remont? Ha, вообще zo'r. Uyim. Ana, obunachilar. Boshqa joyga tushmaganday uyim kelgan paytda. Unda zo'r. Obunachilar, agar bugungi videomiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan men Draytent va men Faster SR edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlarga omad, menga ham xayr.